Bana karayın, 65 yıl böyle yaptı Uzbekistan televizyonu. Şundan değerli 50 yıl işlediler o çamamda. Ancak gittiler, ancak da o şey yaşlar televizyonu açıldı, o şunda baş rejissör bu işe gittiler. Ne fakat televizyonu da, Respublikamızdaki değerli barça tiyatrlarda spektakl koyuyorlar, cüda muvaffakiyetli spektaklar koyuyorlar. O kişinin sanatta özünü aytadigan sözü yan var, onu yan var. Albatta o yazıcının karışlarını, yazıcının müddaalarını, yazıcının armanlarını, o şey asarda saklı pagan halde niyetlerini, uzun yan bir yüreğini şundayı koşup koyardık ki, o narsa indi, bir çıraylı narsaya eğlenetti. Repetisyon paytada bizi kamçılığımızdan aytıp menge sunni obraz gereğimiz durdular. Menge addilik gereği sahnede durdular. Siz Donaxon kimdir oynamayın. Siz özizden kep çıkayın durdular. Yakşı insan, yakşı sanatkar, trik tarih örgense arzidigen bilinmen bayı bu adam. Dip şuna kadar bilin. Ziyoliler ailesi tuğulgen. Dedem rahmetlik, katta bir maçtı mütevallisiydi. Dede, ben artist olamam desem karşılık kuzatmayan. Hop, vayla oğlum diye. Kolaylıkım çöçüroylik ötken. Kışlak, onun için 10 yıl o vakit hep okuyuş. Bari bir vakitte radyolardan, radyo pastoropkalar verilirdi. Uşlarda can dilim bile işlerdim. İlacı borçu yodlam olardı. Maktabda partanı çalıp oturardı. Sen ne bulasan sen ne artist bulaman derdi. Okuyanımızda yakşı okuyan, alaşı bugün. En birinci asarı Mapakta Tadır Zavutu'nun kulübüde maktabımızda yığılganlar içinden balardı, kızlardı yığıp spektakl yaratganımdı. Şularda bize koşup tavaşa kızdırardı, hem rollarda oynak kızardı. En yakşı rollarda oynaganda uzun oynardı. Hamme gibi geçişe hareket verdi. Yani, Tavukcan birinci şu rejissörlü bir işte arzı verdi. Şu yaşlı bir dönem. Maktabda okum yürgenimde bir ustazım Fazıl Ömerov Abdülhamiyev spektaklini sahnelaştırdı. Şundan önce Abdullah Nabiyev de otasının rolünü verdi. Şunu icra etti. Şu bahara bulup bana sanatki yakınlaştı. 8. 9. sınıflarda William Shakespeare'di, Hamza Hakimzade Niyazi'nin asarlarını yod bilirdi. Sanatki istiyakım küçülüydü, çok havas kılardı. 1956-57 yılı bitirip, maktabı bitirip, Toru Andijon tiyatriga keldim, shogird bo'ldim. 2 yil shogird bo'lib yurdim. Keyin Toshkentdan Ahmad Aliyev Zuhriddin degan teatral institutni bitirib kelgan aktyor menga e'tibor bera boshladi. Tolibjon, sen Toshkentga borishing kerak, o'qishing kerak. Men senga yo'llama beraman. Do'stlarim bor, o'qituvchilar bor, xat yozib beraman, borib o'qigin. Senden yakışı sanatkar çıkadı, deyip ders yakaladık. Bir rahmetli zorundakını gerçekleştirip Toshkentga bordum. Ana şu tavsiye bilen Tolib Hamidov, 1960 yıl paytaxtga kelip, Toshkent Teatr va Rassomlik Institutining aktyorlik fakültetiga o'qishga kiradi. Orzulari ushalgan yigit bu yerda ta'lim olib yurgan paytlari, ustoz sanatkor, xalq artisti Shukur Burxonov nazariga tushadi. Bu e'tibor unga o'qish va izlanishlarda yutuqlarga yo'l ochadi va ilk bor Shukur Burxonov sahnalashtirayotgan spektaklda rol o'ynaydi.
xalq artisti Shukurxonov Toshkent universitetida Gamlet asarini sahnalashtiribdi. Bosh rolda yozuvchi Shukur Xolmirzayev. Moskvadan kamisiya kelib spektakl ko'rish kerak ekan. Ertaga spektakl bo'ladigan kuni asardagi Gorko rolini o'ynaydigan student kasal bo'lib, operatsiya bo'lib pansiyaga tushib qoldi. Shukur Burxonovni bosh qotgan, nima qilishini bilmagan. Shunda Noil Karim degan student Shukur aka, teatralistda bitta bola bor. Gamlet asarini yod biladi. Aytib kelaymi, o'yna beradi. Aytib ketdi. Men keldim. Shukur aka bilan hovlida gapirishdik, ko'rishib oldik. Assalomu alaykum so'radi. Xo'sh, sen Gamlet asarini yod bilasanmi? Ha, bilaman. Men Gamletman. Sen Gorkosan. Qani savolimga javob bersin. Taqsir bu Gor kimniki deydi Gorkovga. Gorkovda g'ash kelib, "Meniki" deydi. Sen nima bilan qo'pol gapiryapsan? Qo'pol savol beruvdi suda. Men Gorkovman. Shoh bo'lsa ham ko'maman, gado bo'lsa ham ko'maman desam, barakalla, kechqurun o'ynaysan dedi. Kechqurun bo'ldi. Gorkov ikkita bo'lish kerak. İkinci Gorkov abi yok. Shukur Burxonov, Xon To'rayev artistdan yallayapti. Shu bola bilan chiqib ikkinchi Gorkovni o'ylab beringdi. U ko'nmayapti. Sekin oldiga bordimda. Shukur aka, ikkinchi Gorkovni ham o'zim o'ynab beraman desam. Qanaqa bo'lasan? Ikkita rolni qanaqa o'ynaysan? Qaradim, polni teshigi bor ekan. Ikkita Gorkov gapiradi. Bitta qo'limda lapatkini ushlab chiqib, birinchi Gorkovni gapini gapiraman. Ikkinchi qo'limni chiqarib, kushinda vino qo'yib, ikkinchi Gorkovni gapini gapiraman. Keyin musallas og'alik vinoga chiqib ketaman. Orqadan pol teshikdan qaytib kirib, yana kirib olaman. Sen bor bilganingni qildi. Shunaqa qilib spektakl boshlandi. Ikkita Gorkovni o'ynadim. Omadni qarangki, shunaqa qarsak bo'ldi. Shunaqa qarsak, parda 7 marta ochilib yopildi. Sora Ishontoreva, Nabir Rahimov, Shukur Burxonovlar chiqib sahnaga meni o'pishdi. Institutni bitirdim. Institutni bitirgandan keyin radioga rejissyorlikka ishladim. 3 yil o'tgandan keyin Moskvaga oliy rejissyorlik kursiga yuborishdi. Moskvada teatrlarda ko'rdim, kinolarda ko'rdim. Moskva atmosferasidan o'rgandim. Hamma teatrlarda ko'rdim, tomosha qildim. Bilimni oshirib 71-yil yili Toshkentga qaytib keldim. Televiziyada adabiyot redaksiyasida rejissor bo'lib ishlay boshladim. Televiziyada biz davrimizda jonli gazeta hisoblanardi. Tarbiyaviy tomonlari ko'p bo'lardi. Bir asar qo'yadigan bo'lsangiz yoki bir ko'rsatuv qiladigan bo'lsangiz, uni maqsadini aytdilar. Birinchi spektaklim Amerika yozuvchisi Uelim Sarayanda "Eh kim bor" degan asarni sahnalashtirganman. Undan keyin Komil Yashinda Nurxon spektaklini o'zbek aktyorlar bilan rus tilida qo'ydim. Astankina televiziyasidan namoyish etildi. Chingiz Aytmetov tabriklab, boshdagi qalpog'ini menga kiydirib qo'ydi. Barakalla. Undan keyin yana shu aktyorlar bilan rus tilida o'zbek aktyorlari bilan Hamza Hakimzoda Niyozini Paranji sirlari spektaklini qo'ydi. Shu aktyorlar hozir ham bor. O'sha paytda qabrdagi xazina degan spektakl qo'yganlar. Bu juda ham haligi dovrug'i juda tez tarqalib ketgan. Go'zal Rajabova bilan agar yanglishmasam Siddiq Sanayev o'ynagan. Juda mahoratli aktyor bular. Juda boplab o'ynab qo'yishgan. Albatta Tolip akamning rahbarligi ostida. Tolip akam ham detektiv jandigi, ham komediyani boplardilar-da. Odamda shunaqa xususiyat bor edi. Uni ham, buni ham. Agar komediya bo'lsa o'zgacha yondashardilar. Detektiv bo'lsa o'zgacha. Ko'chma Tulijon stansiyani olib chiqib, naturada, tabiatda birinchi spektakl detektivni men qo'ygan. Qoraqalpoq yozuvchisi To'lagelibdi bir fojia izidan spektakl. Operatorlar Rafael Kamolov, Sobir Xo'jayev, To'lqin Ilhomov bular katta xizmat qilishgan operatorlar. Yaxshi yuribsan. Eshitdingmi? Nimani? Serserni qo'yib yuborishibdi. Ha, eshitdim. Qotil ozodlikda. Qani haqiqatim?
Qani. Men birinchi talpagani ko'rganimda shu bozor ko'rmagan yigitga taklif qilganlarida shuna kelib turib shashashas gapirib salman rolimni tasdiqladim. Shuni o'ynasam xudo xolisa yaxshilab billa ijod qilamiz. Tekis o'qib qo'ying. Repetitsiya palon kuni palon soatda deb ketganlar. Hayron bo'lganman. Qiziq odam ekan-ku bu deganman. Ishlash jarayonida o'sha repetitsiya paytida bu odamni qanaqaligini keyin bilganman. Bu haqiqiy ijodkor, san'atkor va pedagog hisoblanadi. Tolib akam boshidan oxirigacha har bir obrazni analiz qilib berardilar. Har bir aktyor bilan alohida ishlab mukammal obraz yaratardilar. Bir-biriga qaytarilmasdi bu, bilasizmi? Xohlagan aktyoringizni oling. O'sha Tolib akamni qo'ygan spektakllarida o'ynagan, lekin boshqacha o'ynagan. Studentlar yaxshi ko'rgan domlalarining so'zlarini oxirgacha birma-bir yozib olishdi. Keyin sevgan domlalari bilan xon-xon yig'lab xayrlashdi. Usrayxon, shamoldek tez uchadigan mashinani birinchi bo'lib o'zimizdan Nikitin degan kishi meribdi. Uning poygachi mashinasi soatiga 311 km yurgan ekan. Keyin davlinasi bor odamga magneziyadan ukol qilinsa yaxshi bo'ladi-yu, lekin u birdan qon bosimini tushirib yuboradi. Haligi Nikitinning mashinasi Pioneer deb atalgan ekan. Undan keyin amerikalik Impel degan poygachi soatiga 648 km yuribdi. Buni ko'rib hali shunaqami debdi-yu, Artur degan shofyor o'zi ixtiro qilgan mashinasini 875 km uchiribdi. Taxiyokardiyaga yo'liqqan kishiga, ya'ni yuragi xapqiradigan kishiga Atif bilan Kakarbaksilaza bir xilda foyda beradi. Lekin Atifni bir yaxshi tomoni bor. U qon bosimini oshirmaydi. Televiziyadagi novellalar Tolib akasiz o'tmasdi. Har hafta bizda o'sha paytlarda biz o'ynardik, lekin u muhrlanib qolmasdi. Uni yozib olishmasdi, lekin xalqi yuragida qoldilar. 70-yilli o'rtalari, 80-yilli boshlarida televizion novellalar teatri juda rivojlanib ketgan. Ayniqsa chet el adabiyotidan juda ko'p asarlar qo'yilgan. O'shanda Tolib akam O. Genrini Ishbilarmon kishilar degan asarini qo'yganlar. Biz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, xudo rahmat qilsin, zo'r artist Turdibek Sodiqov bilan birga ijro etganmiz. Endi asar katta edi. Unda juda ko'p mashhur aktyorlar ijro etishgan. O'sha paytda bizning tengqurlarimiz Matyoqub Matchonov, Hoshim Arslonov, G'aybulla Hojiyev rol o'ynashgan bilganida. Otaxon aktyorlarimiz Asrorbek Toshkenboyev, Salohiddin Ziyomuhammedov. Juda ko'p aktyorlar o'ynashgan asarda. Tojivoy Normatov, Beknazar Do'smurodov kabi aktyorlar shunaqangi chiroyli obrazlar yaratishgan. Lekin bilasizmi nima? Biz o'zbek aktyorlari harakat qilganmiz o'sha chet ellik inglizlarni o'ynashga. O'shani har birini Tolib akam diqqat bilan o'tirib yuz ko'z qarashlarimizgacha aytib berardilar qanaqa bo'lishi kerakligini. Muvaffaqiyatli chiqqanda yaxshi chiqqan, hamma yaxshi kutib o'n paytda darrov ertasiga asarga darrov baho berishardi. Shunda Tolib akam nuqul besh baho olardilar. Men shuncha yil teatrda ishlab o'sha bozor ko'rmagan yigitda o'ynaganimdan keyin shunaqa mashhur bo'lib ketdim, o'zim ham kutmovdim. Qatga bormasam ichmaydi, chekmaydi deb meni rolimni aytib berishardi. Piyodalmas, siyodal. Lekin o'sha paytda tug'ilganday bu narsalar. Bozor ko'rmagan yigit hikoyasi bo'lgan. Men Sa'dulla va Qadirjon do'sti deb Sa'dulla shuni novella qilmaymizmi? Shuni sen o'ylab, mayli dedi. Bu hikoyalarni keyin novellaga aylantirdik. Hali hech kimga tanish bo'lmagan aktyorlardan, masalan, birinchi roli
Fatyoqub Batjonov, Dono Boboxonova, Gul Rano Hakimovalarga yo'lni berdim. Va oblastlab chaqirdim. Mavluda Boymatovani, Sirdaryo teatridan Asadilla Xoliqovni. Qarayki, obadimiz kelib, mana hozir 30 yildan oshibdi bozor ko'rmagan yigit. Har yili 5-6 marta efirga beriladi. Yaqinda men quvondim. Amerikada televizorda bozor ko'rmagan yigit berishibdi. Talbaga hattis o'zini shu paytdagi video spektakllarda ko'rsatdi. Yangitdan bitta aktyor kasb qiladilar. Bilasizmi, avvalambor hayot ta'siri muvaffaqiyatli chiqishiga bir 2-3 ta kompaniya birinchidan yaxshi ssenariy bo'lish kerak, ikkinchidan rejissyor bo'lish kerak. Undan keyin aktyorlar to'g'ri tanlangan bo'lish kerak. O'sha paytda Tolib akam shunday qildilarki, asarni ham biz o'zimizga tilga moslab o'zgartirib tashladilar. Endi gap bunday o'rta. To'y ko'p cho'zma. Tushundingmi? Har bitta olmani tishlab-tishlab ko'raversang, tishga qamashib ketadi. Yaxshi bitta naqsh olmani o'sha. Meniki bo'ldingni qo'yningga tiqasan, tamom assalom. Bu vaqtingda ko'rasan. Tanlab tanlab tozini uchramagin deyman-da do'stim. Bir kunda olganmiz buni. Hali to'tash, stop, yo bu yer degan narsa yo'q, bo'lmasa dubl publ degan narsa yo'q. Texnika endi sanoqli. O'sha texnikani bir kunga berganmi? Ana shu video film bir kunda olingan. Ertadan kechgacha shaxsan o'sha hali rahmatli Roshan Solihov uyiga borargan barcha epizodda hammasi bir kunda olingan. Roshan Solihov. Men u odam bilan rol o'ynaganimga juda ham xursandman. Seriallarga o'ynaganda bizga rolni aytib berishadi, biz o'sha jarayonda o'ynab beramiz. Tolib aka oldin repetitsiya qilardilar. Repetitsiya paytida bizni kamchiligimizni aytib, menga sunniy obraz kerak emas dirdilar. Menga oddiylik kerak sahnada dirdilar. Siz Donaxon kimdir o'ynamang. Siz o'zingizdan kelib chiqing dirdilar. Tolib aka chochlari uzun edi, mashunda qilardilar de. Mashunda qilsa demak yomon o'ynayapmiz. Biz darrov o'zgartirishga o'sha Tolib akaning aytgan gaplarini chiqarishga harakat qilardik. O'shunaqangi sharoitga olib kirardiki, o'zidan o'zi shu sharoitga ishonib ketardik de. Tolib aka bilan biz sahnada suzardik. Juda ham talabchan rejissyor bo'lgan. Aktyorlarni juda to'g'ri tanlardilar. Men misol prizma bilan ko'rardilar-da o'sha aktyorni ichini ko'rardilar. Mana bozor ko'rmagan yigitni men tan beraman. Roshan akam Solihov o'ynagan roliga. Bu qaytarilmas obraz. Misol uchun bitta o'sha qo'ygan holi Roshan akamni boshqa dunyo qilib yuborgan. Boshqacha obraz yaratganlar-da. Kuyovni maqtabdi birasi. Ha, juda ham maqtabdi. Qarang. Ha, savodli injener. Kasbdoshlariga mehribon. O'z vazifasiga halol yondashadi. Tavba. Ey, savodsiz injener ham bo'ladimi? Ha, unda u injener bo'lmaydi-ku. O'z vazifasiga halol yondasharmish. Ha, davlatdan oila olganingdan keyin yondashasan-da. Ha, yondashmay qolsin-chi, qayerda turar ekan. Kasbdoshlariga mehribon. Ha, mehribon bo'lma. Oldingdan kelsa tishlab, orqadan kelsa tep. Ey, odam bolasi bo'lgandan keyinchi qilig'i ham odamga o'xshagan bo'lish kerak. Buning uchun supraga qog'oz yozib maqtash shart emas. Juda mazza qilib ishlaganmiz. Kollektiv nihoyatda ahil bo'lgan, bir yoqadan bosh chiqarib. Bilasizmi, rejissura deymiz-ku, to'g'ri, rejissur sizga qaysi ma'noda yo'nalish berishi mumkin, lekin siz bilan hamohang bo'lib siz bilan bir jon bir tan bo'lib shu rolni olib chiqishga o'zini bor kuchini mahoratini sarflagan esa ular barmoq bilan saralagan. Tolib aka ana shunday rejissyorlar. Tolib Hoji Hamidovni asosan 1998-yildan beri bilaman. O'sha yillari rektorimiz fizika matematika fanlari doktori Sirojiddin Zaynobiddinov domla taklif qilganlar Andijon teatridan kelib bevosita biz universitetimizda ish boshlaganlar. Va aynan bizning kafedrada faoliyat ko'rsatgan, chunki o'zbek adabiyoti kafedrasida domlani yarim yor ishga olganmiz. Men o'sha paytlarda kafedra mudiri sifatida domla bilan hamkorlikda ishlaganman. Nodira spektaklini, Layli va Majnun spektakllarini bevosita mana shu talabalar bilan birgalikda sahnalashtirganlar va Andijon yoshlar teatrida mana shuni sahnalashtirib ko'p sonli teletomoshabinlarga namoyish etib berganlar. Mana shu jarayonda men domlani
ne kadar özge işige nisbatan sinçkörligini, talapçarligini ve en asosiyisi bana şu resura sahasının hakiki egesi ekerligini bilgemem. 88. yılı bu Andijon Ahmabat Tiyatr'dan 5-6 kişi çıkıp yatıp şu bana şu tiyatrımızı başlangıçın masa tiyatr stüdyo açtık. Şimdi birinci asarda koyup bergenim Tolib akam. Şu tiyatrda en ağır günlerde bizge hamdard bo'lgan, hamkor bo'lgan, qo'lidan kelgan yordamini ayamagan bu insan. Bu insondaligi, kamtarligi, samimiyligi shundan ham bo'ldi. Shu yoshda ham ana shu teatrdan ajralmadi. Ayniqsa Andijon yoshlar teatrida faoliyat yuritayotgani bir odamni hayron qoldiradi. Yoshlarga bir aytadigan so'zi borligi bu albatta yana o'sha ijodkorni, o'sha rejissyor ustozimizni hayotda aytadigan so'zi hali bor ekanligini, uning imkoniyatlari juda katta ekanligini, iqtidori juda baland ekanligidan xursand bo'lamiz. Muxtasarxon choy kerak, xo'p bo'ladi. Hozir tez boring. Nima? Ko'zingni qo'yat. Mandan endi. Qayrma o'tadi. Ana, kim kelyapti, ko'zingni qo'yat. Bo'ldi, bay bay bay. Bay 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 bay. Qayrmas, otaxon. Hay, kidiyam chiqib turibdi. Muhtasar xonim. Labbay. Otaxonimizga dar choy yangilaydi. Biz chiqib ketdik. ...32 yıldan beri şu tiyatrga qatnayman. Bu tiyatrda judayam chiroyli, judayam talantli aktyorlar var. Bunlar hammasi menga mehribon. İkinci spektaklimizni Armanistonga borib qo'ydik şu tiyatr bilan. Yana bitta spektaklim Boqi dunyoni qo'ydik, u ham respublikada birinchi o'rinda oldi. Hali-hali şu aktyorlar bilan ishlayman. Mana hozir ham 80 yoshga kiribman, borib uyda olib kelishib, yana ishga olishib, yana ishlatishyapti. Ben juda ham xohlardim şu adam bilan yana tag'im televizyon ekranida yana ijod qilishga. Ben sog'inaman ular bilan. O'sha ijod qilishni, ular bilan ishlashni, o'sha jarayonlarni. Tolmagan shunaqa hazirkash, bir juda hayotda hali ulpatajon ajoyib esa ilohiy umrlar uzoq bo'lsin. Hozir mana 80 yoshga kirdilar, lekin baribir telefonlashib turamiz. O'sha baribir ishlayaptilar. Ko'z tegmasin. İcat dala kardayım. Koyul kalış gerek. Öbür diğeri absuslanışmaz. Öbür diğeri bu yakşı yaşayıp ötüş, icat kılış. Yakında kündeli defterimi açıp karasam şu 60 yıl, 55 yıl davrında 138'de spektakl koyup ben. Mesela ben televizyon körüp oturarken ben katta katta yozuvchilar chiqadi, shoirlar chiqadi, aktyorlar chiqadi. Shular bilan ishlaganimdan baxtliman. Ko'p aktyorlarim bor. O'zbekiston xalq artisti bo'lishdi, boshqa-boshqa unvonlar olishdi. Shularni xalqqa manzur qilishdan Maryam Xisam borligidan quvonaman.